Xonim, yaxshiyam kelibsan. Tanishinglar, bu meni ayolim Aziza. Tanishganimdan xursandman. Men ham. Chinor. Tasodifni qara. Tasodifligiga ishonmayman va Aziz akamni tinch qo'ying. Aziz akam. His tuyg'ular o'zgaruvchan, azob uqubatlar boshdan o'tgach, insonni tuyg'ulari ham o'zgaradi. Hech qachon meniki o'zgargani yo'q, tushundingmi? Meniki hech qachon o'zgarmaydi. Sevasanmi uni? Ko'zimga qara. Meni ko'zlarimga qara. Ey, men homilador ayolini o'z yaqin dugonasi bilan don olishib yurgan odamdan nomus nimaligini o'rganaymi, ha? Siz olgansiz. Siz olgansiz. Ayting, shunaqami? Aziza, o'zingni bos, chunki hammasini bir onda yo'qotishim bu bo'lishi mumkin emasdi. Meni kechiring. Eshikdan chiqib ketarkanman, sizni qanchalar yolg'iz qoldirganimni bilmabman. Orqangga qayt. Joyingga tur. Nega hammasini berkitding? Hammasi yolg'on ekan. Nega berkitding? Gapir!